Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar. Bugungi brifingda O'ztransgaz aksiyadorlik jamiyati tomonidan amalga oshirilayotgan gaz transport tizimini modernizatsiya qilish loyihasi haqida ma'lumot beramiz. Ayni kunlarda jamiyat tomonidan respublika bo'ylab magistral gaz quvurlarini qurish, ta'mirlash va rekonstruksiya qilish ishlari keng ko'lamda amalga oshirilmoqda. 2021-23 yillarda gaz transport tizimini samaradorligini oshirish bo'yicha ishlab chiqilgan chora-tadbirlar rejasiga asosan umumiy uzunligi 315 kilometrlik magistral gaz quvurlarini qurish ko'zda tutilgan. Jumladan, SATS 2 magistral gaz quvuri bo'ylab yangi uzunligi 80 kilometrlik, gazli qolgan magistral gaz quvurida uzunligi 140 kilometrlik. Shuningdek, yangi Ohangaron magistral gaz quvuri bo'ylab 95 kilometr uzunlikdagi magistral gaz quvurlarini qurish rejalashtirilgan. Gaz transport tizimining samarali ishlashi, magistral gaz quvurlarini rekonstruksiya qilish va kapital ta'mirlash orqali ham ta'minlanadi. Ayni yo'nalishdagi tadbirlar doirasida 189 km uzunlikdagi magistral gaz quvurlarini rekonstruksiya qilish va ta'mirlash ham rejalashtirilgan. Hozirda ushbu yo'nalishdagi yirik loyihalardan biri diametri 1020 mm bo'lgan Buxoro-Ural magistral gaz quvurining ikkinchi tarmog'i, ya'ni 472-528 kilometr uchastkalaridagi uzunligi 56 kilometrlik gaz quvurini rekonstruksiya qilish ishlari boshlab yuborilgan. Bugungi kunda quvurlarning 27 kilometri 143 ta maxsus vagonda Qoraqalpog'iston Respublikasining Oltinko'l temir yo'l stansiyasiga olib kelindi. Tez kunlarda yana 29 kilometr uzunlikdagi gaz quvurlari qurilish maydoniga yetkazib berilishi kutilmoqda. Buxoro-Ural 1-2 tarmoq oralig'idagi gaz quvurlarining transheyalari qazish, quvurlarni montaj qilish uchun maxsus texnikalar yordamida Buxoro-Ural 1-2 tarmoq oralig'idagi transheyalarni qazish, quvurlarni montaj qilish uchun maxsus texnikalar yordamida yer tekislash ishlari olib borildi. Ayni jarayonga 300 dan ortiq malakali mutaxassis va ishchi xodimlar jalb etilgan, hamda 30 dan ortiq maxsus texnika jalb qilingan. Hozirda quvurlarni payvandlash ishlari yuqori sur'atlarda olib borilyapti. Shu o'rinda aytish joizki, ushbu gaz quvuri 1960 yilda ishga tushirilgan bo'lib, bu esa gaz quvurining loyihaviy quvvatiga nisbatan ruxsat etilgan ishchi bosimi deyarli 2 barobarga tushishiga olib kelgan. Amalga oshirilayotgan tadbirlar natijasida tarmoqning ishchi bosimi loyihaviy hujjatlarda ko'zda tutilgan ko'rsatkichga yetkaziladi. Shuningdek, ishlab chiqilgan chora-tadbirlar dasturiga muvofiq gazli Nukus magistral gaz quvurining 43 kilometri, gazli qolgan magistral quvurining 61 kilometri, Jarqoq Buxoro Samarqand Toshkent magistral gaz quvurining 29 kilometr qismini kapital ta'mirlash rejalashtirilgan. Shu bilan birga gazli magistral gaz quvurlari boshqarmasi stansiyasidagi DKS 4 va DKS 5A gaz haydash agregatlarini kapital ta'mirlash, KS 0 muborakdagi kompressor stansiyasi gaz haydash agregatlarining ishlab chiqarish quvvatini loyiha ko'rsatkichlariga yetkazish ko'zda tutilgan. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.